Abon polvon, aziz do'stlar, Abon polvon omon bo'lsin, Abon polvon. Azam aka fermerning ko'k bo'ri nomli oq bo'ri, oq bo'risi bilan tashadi. 10-marta bori sarga gilam qaytish bir toydi buni ustiga bir gilam. Chaqirganda kelindi. Bir gilam ustiga turfa sovg'alar olami markazidan 1 million so'm solim keldi. Qani Nozim Hoji polvon, Farg'ona, Qo'qon. Nozim Hoji polvonni ko'tarildi. Kelganiga takalmashadi, chopmaysiz polvon, kelib tushganiga takalmashadi, keldi yuqoriga. Bir toydi puli. Bir toydi puli keldi yuqoriga. Qani Nozim Hoji mahkam. Farg'ona, Qo'qon, Nozim Hoji polvon mahkam bo'ling, keldi yuqoriga, chopmay tushgandan keyin. Tushganiga chopmay, chopmay. Takalmashadi Yodgor polvon. Pastki marramizga Yodgor polvon, aziz do'stlar. Bir sarga, bir gilamga. Qo'qon, aziz do'stlar, Farg'ona, Qo'qondan Maqsadjonning Mustang nomlari bilan. Farg'ona, Qo'qondan Maqsadjonning Mustangi bilan tashadi. Farg'ona, Qo'qon Maqsadjonning Mustang nomlari bilan. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Alloh rahmat qilsin Marib polvon o'g'illari. Yodgor polvon qani yuqori marramizga Nozim Hoji kelsinlar. Farg'ona, Qo'qon Nozim Hoji polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Qo'qondan Narimon temir Qo'qondan Narimon aka temir burushtotlari bilan oltin qashqasi bilan Nozim Hoji polvon bir doydi puli bir gilamga. Qo'qon Narimon aka temir burushning oltin qashqa motori bilan tashadi. Farg'ona, Qo'qon Narimon aka temir burushning oltin qashqa motori bilan bir doydi puli bir gilamga, gilam yondan olasizlar.